Hurmatli obunachilar, yaxshilab qaranglar, mana. Mana shu joylar hammasi bu joyda olib, yerni o'zini olib. Xohlasanglar, заправка ni ham yurgizsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, sharoitda suvlari, basseynlari, огород i bor bu tomonda. Hozir chiqqanda ko'rsataman. 12 sotix yer. Mana sizlarga boks, avtotuning qilaman desangiz ham, mana undan tashqari заправка bilganlar boru, hamma biladi-yu bu yerda. Заправка ni yurgizinglar, joyda olib turib, xohlagan bizneslaringni yurgizsanglar bo'ladi. Мойка mana tepada. Qaranglar, mana 12 sotix joyimiz срочно sotilyapti. Tayyor дом ga ham loyihalari bor. Kottej qilaman desangiz ham, o'sha biznesmen, tadbirkor, oddiy odam любой olib turib yurgizsa ham zo'r joy. Hammasi soqqaga bog'liq. Qaranglar joylarni zo'rligini. O, anaqa Shinam Rezident, mana reklama qilib ketyapman. To'rt этаж ga дом imiz Черемушка. Bag'i Zodiyon ketish, мойка ni bilganlar bor. Mana shu yerdan o'sha oxirigacha 12 sotix срочно sotilyapti. Pastda raqamlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, baraka qilishlari mumkin. Narxini aytmadingiz demanglar, iltimos, sababi telefon qilsanglar kelishiladi. Hech kim aytganiga sotmagan, sotolmaydi ham. Yaxshilab sizlarga olyapman, qaranglar joylarni. Lokatsiyasi ham rosa zo'r, yo'lni bo'yida. Hurmatli obunachilar, bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Bunaqa hamma tomonlama sharoitda zo'r joy topish juda ham qiyin. Mana sizlarga imkoniyat. Mana joylarni qaranglar, mazza. Mana o'sha joyda ichkariga kiradigan tomoni, xonasi. Ha? Ha, uch tomondan yo'l bor ekan. Bitta, ikkita, bu tomonda uchinchisi aka. Uchta. Yaxshi joy, hamma yo'g'i joyida. Pastda raqamlar qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqib, aka bilan gaplashinglar. Akani o'zlari zo'r odam, tushunadigan, chiroyli qilib xudo xohlasa berishadi. Yurgizinglar, mana sizlarga tayyor biznes kerak aka. Pulni soqqani soqqaga uraman deganlarga yaxshi imkoniyat, lokatsiyasi ham yana qaytaraman, yo'lni bo'yida. Yaxshi joylar tavsiya qilyapmiz. Mana biznes, tayyor biznes. Biznes sotsangiz ham, yaxshi biznes olib kelib sotsangiz ham, lokatsiyasi ham qulay, zo'r joy. Nariyog'ida magazinlarni qilib, мойка, avtotuning, house, любой ga imkoniyat bor. Hamma sharoit bor. Просто telefon qilish kerak срочно. Мойка ni ham qo'shib beraveramiz. Ha, мойка ni ham qo'shib beraman deyishyapti aka. Bunaqa imkoniyat yo'q. Ulgurib qolinglar.